yoki bu militsiya bilan DXX idorasi Mirziyoyevni chiqargan qaror va farmonlarni bir tinga olmaydimi? O'tgan bir yil davomida men uzoq va yaqindagi hamkasblarimdan turli jurnalistik forumlarda qatnashish, u yerda ma'ruzalar o'qish, o'z tajribamni gapirish, berish to'g'risida juda ko'p takliflar oldim, lekin men bu takliflarni rad qildim, chunki bu yerda O'zbekistonda 14 oy davomida sudda belgilangan jazoni o'tayotgan edim. Shu jazo o'tayotganligim bois chet elga chiqa olmasligimni ularga aytdim. Mana shu yil 28-iyul kuni o'sha jazo muddati menda tugadi, men ular u muddatni to'liq o'tab bo'ldim. Mana meni qo'limda Yakkasaroy tuman ichki ishlar bo'limidan berilgan rasmiy xat, unda men shu yil 28-iyul kuni jazo muddatini o'tab bo'lganligim aytib o'tilgan. Mana men jazo muddatim o'tab bo'lganidan 22 kun o'tgandan keyin pasportga 20-avgust kuni xorijga chiqish pasportini olish uchun ariza berdim. Bir oy o'tayapti, menga hali na pasport berildi, na rad javobi berildi. U yerdagilarning aytishlaricha mening arizam o'rganilyapti emish. Kim o'rganyapti desam, biz emas dedi, o'zingiz bilasiz-ku dedi. Men taxmin qildim, mening ishlarimni pasportimni berilishini pasalga solayotgan idora o'sha DXX. Menimcha DXXda o'rganilyapti va bu paysalga solinyapti. Mana men mana shu paysalga solinish sababli o'zimni jurnalistik faoliyatimni tiklay olmayapman, qayta olmayapman. Chet elga chiqib na o'qiy olyapman, na sog'ligimni tiklay olyapman. Bu o'zim meni faoliyatimga qo'yilayotgan to'g'ridan-to'g'ri to'siq deb bilaman. O'zi bu hozir o'zlari mana shu DXX boshqa idoralari menga na ishga joylashishimga, na sog'ligimni tiklashga, na boshqa masalalarda yordam bermaydi. Xorijdagi do'stlarimiz taklif qilib yordam qo'lin cho'zayotsa, u yordamga ham borib olishga yoki u yordamdan foydalanishga to'sqinlik qilishyapti. Mana endi kechadan beri Sadullo degan uchastka inspektori meni mahallaga chaqirib, suhbatlashishimiz kerak, siz bizdan nazoratdasiz dedi. Qanday nazorat? Men jazo muddatini o'tab bo'lganimga 2 oy bo'lyapti. 2017 yilda noyabr oyida Mirziyoyev chiqargan qarorga ko'ra jazo muddatini o'tab bo'lgan sobiq mahbuslarga yoki sudlangan kishilarga keyinchalik nazoratga olish, ularni turli tuman hisobotlar ulardan talab qilish taqiqlangan-ku. Yoki bu militsiya bilan DXX idorasi Mirziyoyevni chiqargan qaror va farmonlarni bir tinga olmaydimi? Nima, bizni gap tusa borib qo'liga qo'nadigan, bir chaqirgandan boraveradigan bir qushcha qul qilmoqchimi?